Toner bilan tonikni judayam haligacha ko'p ayollar bitta narsa deb o'ylaydi, lekin ikkalasi ikki xil vazifani bajaradi. O'shani man avval ham aytuvdim, yana aytmoqchiman. Toniklar bu Yevropada o'ylab topilgan bo'lib, tozalashni oxirgi bosqichi hisoblanadi. Ya'ni toniklarning tarkibida spirt bo'ladi. Ya'ni sizda yuzingizni yuvdingiz va oxirida tonik bilan paxtaga tomizasiz tonikni va oxirgi kirlarni tozalab olasiz. Aytib o'tganimdek, toniklarning tarkibida spirt bo'ladi va yaxshi tozalashga yordam beradi. A tonerlar esa bu Koreyada o'ylab topilgan bo'lib, bu namlantirishni birinchi bosqichi hisoblanadi. Ya'ni tonerlarda spirt bo'lmaydi. Ularni tarkibida, boya aytganimdek, gialuronkalar bo'ladi. Ya'ni yuzingizni namlantirishni birinchi bosqichi, yuzingizni tozalab olgandan keyin tonerlarni yuzingizga, uni ватный diskda emas, qo'lda qilinadi. Ya'ni qo'lingizga tomizasizda, yuzingizni urib chiqasiz. Agar siz uni tonikka o'xshab ватный diskka solsangiz, u hamma ватный disk hamma suyuqlikni, namlikni o'ziga shimib oladi va sizga hech qanday effekt bermaydi. Shuning uchun ham tonerlar qo'lda, qo'lga quyiladi va yuzingizga urib chiqasiz va bu bilan sizni yuzingizni chuqur namlantirishga yordam beradi, pH balansini to'g'irlab beradi. Misol uchun, tonerlarni ham o'zini vazifalari bor. Кислотный tonerlar bu yog'lanishni kamaytirib bersa, namlantiruvchi tonerlar esa namlikni oshirib beradi va sizni сыворотка kremingizni yaxshi singishiga yordam beradi, vazifasini kuchaytirib beradi, tushunyapsizlar? O'shaning uchun toner ham pH balansini to'g'irlaydi. Albatta, tonerlar, boya aytib o'tganimdek, yuz turiga qarab belgilanadi. Ya'ni bitta toner hamma yuzga to'g'ri kelmaydi. Agar siz yuzingiz yog'li bo'ladigan bo'lsa, кислотный tonerlar maslahat beraman. Agar sizni yuzingiz quruq bo'ladigan bo'lsa, albatta namlantiruvchi tonerlar maslahat beraman. Agar sizga ham yuz уход i kerak bo'lsa, bemalol Dermaskinga yozishingiz mumkin va kosmetologdan bepul konsultatsiyaga ega bo'lasiz.